Assalomu alaykum, internet, WhatsApp, YouTube kuzatuvchilari. Mana 2 dona qo'chqor, 1 dona sovliqlarimiz. Mana qo'ylarimiz qarang, yem deyman deyishini. Makka, kepak, bug'doy, quruq xashak, po'choq, hamma narsa yo'radi akalar. Qo'ydi qaranglar. Tavsiya. 2 qo'chqor, mana akalar, 2 qo'chqor, bitta sovliq. Ana qo'yamiz. Mana qo'yamiz. Qaranglar qo'yni. Xudo xolasa qo'y qilib oluvchilarga tavsiya. Nihoyatda xo'roz sog'lom qo'ylar. Mana akalar ashularimiz. Yeb ichishlari garantiya. Ikkalasi qo'chqor. Bittasi sovliq. 2 qo'chqor, 1 sovliq mana akalar. 2-3 oylik qo'zilar. Ochopatning qarang qo'chqorlarni. Yeb ichishlari zo'r akalar. Qo'y qilib oluvchilarga bir qo'ra. Mana qo'ylarimiz yuzlari. Quloqlari ham butun. Qabaq ketaman o'rayapti sovlig'i. Bunday yurinchaqa. Mana aka qo'ylarimiz. Mana.